tomonlarini ko'rdi. U tomonlarini ko'rsa, ikki tomondan yon tomonlama faringit aniqlandi. Ana endi shu faringit nimaga shunday bo'ladi? Qancha bo'ldi o'sha bodroq yeganingizga? 10-15 kun. 15 kun davomida agar tindan o'tib ketgan bo'lsa, u bitib ketish kerak edi. Lekin bitmay turibdi-da. Shuni sababi nima aniqladik. Shunda tomog'ingizdan yuqori turgan oblastda burun yondosh bo'shliqlar, ko'zini atrofida hamma havoli, suyakning ichida hujayralar bor. Ularning holatini tekshirdik. Hozir tekshirsak, mana ko'zingiz tagidagi katta gaymer bo'shlig'ida va ko'z bilan burunning o'rtasidagi etmaydal bo'shliqlarda shilliq qavatli kishkanligi, shu yerda shamollash borligi aniqlandi. Endi ana shuni davolaymiz. Buni davolash ikki qismdan iborat bo'ladi. Birinchi qismi dori-darmon bilan, ikkinchisi mahalliy. Kelib turishingiz kerak, shu joylarni yuvib davolaymiz. Agar vaqti sal tig'izroq bo'lsa, agar uzoqdan kelgansiz, unda bir kunda 2 mahal kelsangiz ham bo'ladi. Ertalab kechqurun bir 2-3 marta yuvib tozalaganimizdan keyin sizga ma'lum bo'ladi. Shundanmi, shundan emasmi? Men hozir o'sha tomoq-dimoqlar, burunlarni hammasini yuvib tozalab, keyin dori surib qo'yaman. Oladigan muolajalaringizni aytaman. Mana bularda tomodiy murtaylar olingan, anginalar yo'q. Mahalliy yuvishni bajardik. Endi dori-darmon bilan davolashni tushuntiraman. Mana bu doridan olib kelasiz, sinab ko'riladi. Agar yoqsa, keyin birinchi kun mana bu dozada, ikkinchi kun kattalarning dozasida olasiz. Buni tomiringizdan olasiz. Kunora bir kun buni olasiz, bir kun buni olasiz mana.